Assalomu alaykum, Hunarmand TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Azizlar, bugungi videomizda 7 ga 3 lik balandligi juda ham past, uncha baland emas, 255, 260 atrofida. Nasib bo'lsa, mana o'sha обзор ni qilamiz. O'tgan yili bo'lgandi bu. O'zimiz ustalar qilishgan, juda ham did bilan chiroyli ishlangan. Потолок narxiga keladigan bo'lsak, so'ragan aka ukalarimiz uchun birinchi hozir usta haqqi qanday bo'lyapti, materiallar bilan o'sha barchasini nasib bo'lsa aytib o'tamiz. Undan avval kanalda muhim obuna bo'lib qo'yinglar, layk esdan chiqmasin, fikrlarni kutamiz. Azizlar, usta haqqiga ishlangan faqat bu yerga 70 ming so'mdan o'sha ketgan materialga hisoblanadi. 1 metr kvadrat emas. Agar ustalarimiz material o'zidan bo'lsa, o'sha 1 metr kvadratga hisoblanadi. 450 ming atrofida ustalarimiz o'zidan material bo'ladigan bo'lsa, Qashqadaryoga shunaqa narx qilib berishadi. 11,5, 12 million atrofida потолок ka pul ketgan. Masalan, o'sha 11,5 million bilan bitadi. O'tgan yil bo'lgan narx bu mana. Yonboshlariga ham o'sha bortni yonboshiga ham 15 santimetrga ham metraj shlyonka qo'yilgan. Eng ko'p ishlatiladigan joy mana shunaqa потолок fason bo'ladi. Sababi mana ko'rib turibsizlar. Kichkina joylariga ham metraj shlyonkalar ishlatilgan hammasi. Shuning uchun narxi o'shanday bo'ladi. 450, 500 atrofida. Qashqadaryoda 450 ma'qul bo'ladi. Sababi viloyatga chiqqaniga 20-30 ming metr kvadrat qo'shiladi. Sababi o'sha ustalarimiz o'zlari olib borishadi. O'sha materialni mashina bilan o'shani yo'l kira hisoblanadi. Baho berasizlar, mana ustalarimiz juda ham did bilan chiroyli ishlangan, аккуратный. Потолок imiz MDF 100% bo'lgan. Ko'p kishi so'rashadi, MDF ga yana qo'shimcha qo'shiladimi deb. MDF ga faqat yonboshini MDF qilib, o'rtasini натяжной qilsa bo'ladi variant. Keyin MDF dekor ishlatib yoki bo'lmasa dekor plastdan prama yoki mana hovuzli variant qilib MDF gullar bilan o'sha kombinatsiya qilib ishlatsa bo'ladi. Bu 100% MDF ishlatilgan. Juda ham chiroyli. Hozir variant juda ham ko'p chiqqan. Marmar variantlari bor. Har xil, mana bu oq emasda, oq ustiga как o'sha marmarda gullar, fasonlar berilgan MDFlarimiz ham chiqqan. Baho berasizlar, ushbu заказ Qashqadaryo viloyati Kasb tumani центр da joylashgan. Balandligi ham uncha baland emas. Обои ham usta haqiga 50 mingdan qilib berilgan. Mana ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli chiqqan. Niyat qilganlar bitta layk bosamiz, fikrlarni kutamiz. Instagramga ham o'tib qo'yinglar, telefon raqamlar bo'ladi. Azizlar, 70 ming so'mdan usta haqiga ishlangan bir o'sha ketgan materialga. Agar material o'zidan bo'lsa ustalarimizda 1 metr kvadratga ishlaydi ustalarimiz. Mana uy egasi olib bergan, ketgan materialga ishlangan. Mana hammasi аккуратный, bir-biriga mos bo'lgan gullari. Mana bu yonboshdagi gullarni shunga o'sha kombinatsiya qilib o'ziga o'xshatib qo'ysa ham bo'ladi, boshqa variant tanlasa ham bo'ladi. Fason juda ham ko'p. 200 mingdan 500 minggacha variant bor. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Bu 100% bitgan xonadonimiz. Mana xonamiz, ya'ni 7 ga 3. O'sha 11,5 bo'ladigan bo'lsa, 17-18 million atrofida pul ketgan mana devori bilan. Rotmillar ishlatilgan. Devor sal egriroq bo'lgani uchun rotmil, шпаклёвка, обои, keyin MDFlari, mana o'rtada qandil 18 millionlar atrofida o'tgan yilgi narx, azizlar, bu. Shuni ham hisobga olinglar. Endi narx o'sha o'zgarishi mumkin yildan yilga, o'shaning uchun 2024-yil narxi bu. O'tgan yil bo'lgan заказ mana. Nasib bo'lsa video qilamiz, video qilamiz, vaqt bo'lmadi. Mana nasib qildi. Bugun 11 aprel 2025-yil video qilyapmiz. Hammaga nasib qilsin, niyat qilganlar bitta layk bosib qo'yamiz. Juda ham аккурат, chiroyli chiqqan, did bilan ishlangan. Fikrlarni kutamiz. Telefon raqam qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro bo'yicha. 12 ta viloyatga ham заказ olamiz. Asosiy 4 ta Qashqadaryo yaqin bo'lgani uchun. To'g'ri tushunasizlar, vaqt, o'sha jismoniy kuch ham yetmaydi. Shuning uchun asosiy 4 ta viloyatga, imkon qadar boshqa viloyatlarga ham harakat qilyapmiz. Обои, o'sha потолок komplekt qilib ketamiz, hammasini nasib bo'lsa, ma'qul kelsa. Yoki bo'lmasa потолок xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, потолок bemalol qildirib olaversangizlar bo'ladi. Qolib ketgan savollar bo'lsa, bemalol o'sha fikrlarni kommentariyada yozinglar, javob beramiz. Nasib bo'lsa WhatsApp, Telegram raqamlar qo'yiladi. Reklama ham qilib beramiz. 12 ta viloyatdan murojaat qilaverasizlar. MDF потолок imiz 11,5 millionga bitgan mana material bilan. Qandildan tashqari hisoblanadi, azizlar. Hamma joyga ham biz aytyapmiz, ustalarimiz olib bormaydi, sababi uy egalari o'zini didiga qarab, o'ziga mosini oladi yo ustamiz o'sha tavsiya qiladi, o'shanga qarab sotib olinadi. MDF o'zi 200 mingdan 500 minggacha variant bor. Arzon variantlar ham bor, byudjetni. Telegram, WhatsAppdan bog'lansangizlar, o'sha hammasini fasonlarini, rasmlarini tashlab beramiz. Rahmat barchaga, kuzatib boringlar, azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Instagramga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Har kunlik yangi свежий videolar chiqarib boramiz. Qurilish haqida, o'sha materiallar narxi hammasini yoritib boramiz.